Ha, ye. Men o'rgatasan. Так, hurmatli paxtakorlar, avvalambor hammaga salom. Bugungi sizlarga bir qisqacha bir paxta terim mavsumini yanada ishga bo'lgan shijoatni oshirish maqsadida Xatirchi tuman Navo madaniyat markazini bir guruh san'atkorlari sizlarga qo'llaridan kelgancha bir chiroyli kayfiyatlarni ko'tarish uchun qo'shiqlarni aytib beradi. Maza qilib bir maroqli dam olasizlar imkoniyatga qaragan holda. Marhamat, sizlar uchun Komilaxonim Fayziyeva, Anvarjon O'roqov, O'ktamjon akalar zo'r zo'r qo'shiqlar sizlarga baxsh etadi. Marhamat. Isming guli topil jahon. Raqsga tushamiz. Ha.